Qo'qon shahrida avtomashinaning old qismini yoqib yuborgan voyaga yetmagan shaxslarning ota-onalariga nisbatan ma'muriy tartibda hujjatlar rasmiylashtirildi. Mazkur holat yuzasidan Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati rasmiy munosabat bildirdi. Ma'lum bo'lishicha 2022 yilning 21 dekabr kuni Qo'qon shahar 33-chi umumta'lim maktabining 3 nafar 3 sinf o'quvchilari shaharni Alisher Navoiy mavzesidagi savdo do'koni oldida o'zlarida bo'lgan gugurt cho'pini yoqib shu yerda turgan Gentra rusumli avtomashinaning old qismiga qistirib ketishgan. Natijada avtomashinada yong'in kelib chiqib moddiy zarar yetkazilgan. Shunday bo'lsa-da, avtomashina egasi bu haqida ichki ishlar organlariga murojaat qilmaganligi aniqlandi. Mazkur holat Qo'qon shahar ichki ishlar boshqarmasi tomonidan tegishli tartibda ro'yxatga olinib, voyaga yetmagan shaxslarning ota-onalariga nisbatan ma'muriy tartibda hujjatlar rasmiylashtirildi. Avtomashinaga yetkazilgan moddiy zarar qoplandi. Shu o'rinda ota-onalardan voyaga yetmagan farzandlarini nazoratsiz qoldirmasliklarini ham so'rab qolamiz.